Davom etamiz. Xalqimizda mehnat qilgan elda aziz degan naql bor. Umrini oilasiga, tanlagan kasbiga baxshida etgan inson esa doim e'tirof va e'tibor ko'rib kelgan. Baxtsiz hodisa sababli ikki qo'lidan ajralgan hamyurtimiz esa to'rt muchasi sog' bo'lgan. Ayrim odamlar uchun o'rnak namunasidir. Farg'onalik Muzaffar jismoniy imkoniyati cheklangan bo'lsa-da boqimandalik qilmay, halol mehnat ortidan ro'zg'or tebratib kelmoqda. Uning bu xatti-harakatiga mas'ullar tomonidan munosib e'tibor berildi. Batafsil muxbirimiz Elyor Ahmedov xabar qiladi. Aynı kunlarda Farg'ona viloyatida O'zbekiston Respublikasi Prezident Administratsiyasi rahbarining 2023 yil 17 iyul kungi ko'rsatmasiga asosan yo'l harakati xavfsizligiga oid amalga oshirilgan ishlar yuzasidan o'rganishlar olib borilmoqda. Tor R112 Farg'ona halqasi avtomobil yo'lining 224-kilometrdagi yo'l belgilari va chiziqlarini o'rganayotgan ishchi guruh rahbarining e'tiborini shu hududda harakatlanib ketayotgan Moskvich rusumli transport vositasi o'ziga tortdi. Yol patrol xizmati inspektori tomonidan ushbu transport vositasi to'xtatilib, haydovchidan transport vositasiga tegishli hujjatlar so'ralganida, haydovchining imkoniyati cheklangani, ya'ni qo'llari bilan rul chambaragini ham tuta olmasligi ma'lum bo'ldi. Suhbat davomida haydovchi, ya'ni Muzaffarjon, o'z oilasini halol rizq bilan boqish uchun haydovchilik qilayotganligini ma'lum qildi. Muzaffarjonning so'zlariga befarq bo'lmagan ishchi guruh amaliy yordam ko'rsatish maqsadida unga labor rusumli transport vositasini kredit asosida rasmiylashtirib, kreditning boshlang'ich to'lovini homiylik yordamida to'lab berdilar va qolgan qismini ham to'lashda amaliy yordam ko'rsatish maqsadida Muzaffarjonni yo'l harakati xavfsizligi xizmati qaramog'iga olib, ish bilan ta'minladilar va oylik maosh to'lab borishga so'z berdilar. Men aytardim bunga, o'g'lim, sen shunaqaligi qiziqasan, bilaman. Qiziqasan u qana qilayman endi orttirib olib berolmasam. Yur, Andijonga boraylik, moshinam haligi joyiga. Agar birorta moshina berisha olsa, sekin-sekin ozginadan qilib uzib yuboramiz. Ozgina-ozgina qilib uzib yuboramiz. Keyin agar nima endi shu qiynalib kundalik buzuq moshinani tayida ko'ylab yurasanmi desam, yo'q, berishmaydi-da qo'ying, berishmaydi deb. Ammo u Xudoni bergani bo'ldi menga. Sizlarni uchratgani Allohni bergani bo'ldi. Yoshlik paytida ehtiyotsizlik sabab tok urishi natijasida ikki qo'lidan ayrilgan Muzaffarjon va uning ota-onasi bugun ko'rsatilgan e'tibordan behad mamnunlar. Ya, mana Xudoga shukr, mana sovg'a qilib labobchi berishdi, rahmat sizlarga. Bir so'z bilan aytganda, boqmandalikka berilmagan, qo'llaridagi nuqsonlarga qaramasdan o'z kuchi bilan oila boqishga harakat qilayotgan bu kabi insonlar haqiqiy qahramonlardir. Elyor Ahmedov, Zamon informatsion dasturi uchun Farg'onadan.